Bugün ise sizge mektep kaçtı teşkil topgan Nihal Aşular ve Raks Ensemble hakkında sohbet alıp varmakçımız. Benimce Nihal sözüge izahlaşma haceti yok. Lekin bu tengdaşlaringiz nima uchun o'z ansambllari Nihol deb nomlashgan? Uni biz ko'rsatuv davomida bolalardan bilib olamiz. Hozir esa o'z nomlariga mansub bo'lgan bir ajoyib taronani tinglab tomosha qilasiz. Bu qo'shiqning nomi Nihol deb nomlangan. Bu Nihol musiqasini maktab musiqa o'qituvchisi va shu ansamblning badiiy rahbari Tursunboy Madaliyev bastalagan. Uning she'rini esa Vodillik yosh qalamkash Nargiza Hamdonova yaratgan. Hozir ana shu qo'shiqni ashula va raqs holatida birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat.
Muhammadjon Bozorboyev va dilim qo'shig'ida biz yuqorida tilga olgan barcha fikrlarni bayon etgan. Yurtim gulzorida g'unchadek kulgan, jamoling visoling oydayin to'lgan. Husninga barchani havasi kelgan ona qishlog'im mening, go'zal vodilim. Bu sirjilo satrlarni 3-chi maktabning 8-chi sinf o'quvchisi Jahongir Dadajonov katta havasdan kuylatganini biz guvohi bo'ldik. Hozir navbatni shu Jahongirga bersak-da, Jahongir bizga yuqoridagi vodilim qo'shig'ini kuylab bersa. Marhamat, navbat senga Jahongir. Ana kuşlar.
Maktabda kashshoflar tashkiloti ham o'zining namunali ishlar bilan bolalarni xushnud qilmoqda. Albatta, bu borada mana shu kashshoflar sardor bo'lgan Turg'unboy Hojiyevning xizmati juda katta bo'lgan. Maktabda turli san'at festivallari, uchrashuvlar, kashshoflar yig'inlari har gal mana shu tashkilotning katta tashabbusi bilan o'tishini guvoh bo'lib turibmiz. Men hozir shu tashkilotning sardori Turg'unboy Turg'unboy
hozirgi navbatni yana qo'shiqchi qizchalarga beramiz. Sizga ma'lumki, bolalar tabiatning go'zalligini, uning mo'jizakor har bir jonivorini ham tabiat go'zalligini barchasini kuzatadilar. Kapalak qo'shig'ini sevmaydigan hech qanday bola bo'lmasa kerak. Bolalar ana shu kapalak ketidan chopib-chopib charchab halak bo'lganlarini hech ayamasdan qo'shiqlarga qo'shib kuylaydi. Biz qadimdan bilamiz. Shoir Ilyosimizdan hamda bastakor Oxir Qodirov kapalak jon qo'shig'ini juda bir bolalarga xos ajoyib yaratganki, uni barcha bolajonlarimiz havas bilan kuylayaptilar. Hozir shu maktabda tashkil topgan kichkina qizchalardan tashkil topgan vokal ansambl ijrosida ana shu qo'shiqni tinglab tomosha qiling. Qadrlashadi. Juda yaxshi. Qo'lingdagi bu tayyorgarlik qilyapsan, o'zing tiyasan qizim? Juda yaxshi. Qani kim yana gapiradi? Sizmi? Qani? Bizning Vodil qishlog'imizda qizlar ham yigitlar ham mag'rurlanib to'p kiyib yurishadi. Buni men bir milliy madaniyat deb bilaman. Juda yaxshi. Qarang, to'p haqida qancha gaplar bor. Qaysi nimalarsan qizim? Lekin hamma qizlarimiz bu ajoyib san'at sirlarini bilmasliklari meni tashvishga solyapti. Chunki aksariyat qizlarimiz faqat pulga sotib olishga odatlanganlar. Men istardimki, xonadonlarda, maktablarda shu borada to'galaklar ochilsa-yu, begonalarimiz bu hunarni qunt bilan o'rgansalar juda yaxshi bo'lardi. Juda yaxshi. Meni yana bir juda bir ajoyib muammoni ko'tarding qizim. Bu degan so'z, mana bozor iqtisodiga o'tyapmiz. Har bir xonadonda qizlarimiz akalariga, o'zlariga, ukalariga, otalariga do'p tikib bersa bu juda katta foydali-yu, to'g'rimi qizlar? To'g'ri qo'shilasizlar fikrimga. Yana bir savolim bor. Nima uchun shu fursatdan foydalanib so'ramoqchiman? Ansambllaringiz nomini Nihol qo'ygansizlar. Qani bunga kim javob beradi bunga? Shirmat aka, buning hech qanday siri yo'q. Bizga ma'lumki, Nihol bu yangi ekilgan daraxtdir. Bu daraxtni o'z vaqtida sug'orib, uni parvarish qilmasa, uni qurib qolishi aniqdir. Biz Nihol deb qo'yishimizga maqsad chunki bizda yangidan yangi bizga qo'shiqlar, raqslar, chiroyli-chiroyli ko'ynaklar tiktirib berishlarini so'rar edik. Biz Nihol deb qo'yishimizning maqsadi shundan iborat. Buning tagida juda zaminda ko'p gap bor ekanda, to'g'ri. Agar bu Nihol quyosh nuridan, suvdan har doim bo'lmasa, u qurib qolishi mumkin, to'g'rimi? Men istardimki, ana shu Nihollar juda ko'paysa. Yana kim gapira oladi, qani qizim? Hozir qanaqa qo'shiq kuylaysizlar endi? Qani qizim, qanaqa qo'shiqingiz bor? Hurmatli
Tabiat mucizesini yukarıda etkenimizdik balacanlar juda kuzatırken. Cazi kapalagi, uning bahaybat kamalagi, hatta tarnovlarda akıp durgan, nahal rengi durgan sümalagini ham, ana şu bola kuzi bilan biz ko'rishimiz kerak. Mana ikkita cazi qizchamiz. Kim siz oddiy qizim? Qizchaman, Imon Baburova. Imon Baburova nechi sinfda o'qiysiz? Ikkinchi sinfda o'qiyman. Qani gapirib beringchi qizim? Men Qizchaman Imon Baburova. Shu maktabning ikkinchi sinf o'quvchiman. Juda qo'sha suratni juda yaxshi ko'raman. Ayniqsa kapalak, gullar va qushlar haqidagi qo'shiqlarni tinglashni yaxshi ko'raman. Kelajakda kim bo'lmoqchisan qizim? Men doktor bo'lasam, doktor bo'lib odamlarni shifolaysam, davolaysam. Qarang, jazi qizchani qalbida insonni tarbiyalash, davolash. Qani san qizim o'zingni tanishtiring. Men Mahliyo Mirzayevichning sinfida o'qiyman. Men ham qo'shiq kuylashni juda sevaman. Hozir sizlarga qo'shig'imni izohlab bermoqchiman. Bu qo'shiq sumalak haqida kuylanadi. Sumalakni biz ikki ma'noda bilamiz. Biri bahor taomi, ya'ni maysasidan pishiriladigan sumalak. Uni har doim bahorda pishirib, hammamiz iste'mol qilamiz, to'g'rimi? Sizlarda ham pishiriladimi sumalak? Qaysi paytda bo'ladi u? Bahor paytida. Navro'z bayramida. Navro'z bayramida. Bu sumalak qanaqa sumalak? Bu sumalak tarnovlarda o'tilib turadigan sumalak. Yana qanaqa fazilatlari bor? Qayerlarda yana bo'ladi? Faqat tarnovda bo'ladimi? Yo'q, yerlarda ham qattiq muzlab turadi. Arxona bo'ylarda ham. Bularni yesa bo'ladimi sumalak? Yo'q, qovoqlari orif shamollab bo'lib. Shamollab bo'lib. Ayrim bola bilmasa uni so'rib kasal bo'lsa-da. Ona bola tosh otib, uni so'rib yeyishi. Juda to'g'ri. Qani endi hozir qanaqa qo'shiq kuylamoqchisiz hozir? Sumalak haqida qo'shiq kuylamoqchiman. Kuylasam juda yaxshi. Mana ikkita jazi qizchani fikrlarini gapirgan bo'lsak, ular hozir ana shu o'zlari kuylab beradigan qo'shiqlarini juda chiroyli ifodalab berishdi. Marhamat, hozir navbat ana shu ikki jazi qo'shiqchi qizga. Marhamat. Hozir suhbat olib borayotgan ana shu maktabimizni Farg'ona viloyatidagi muhbirimiz Abdulaziz Asqar kelib turibdi. Ko'rganingizdek maktab juda chiroyli va shahar joyida joylashgan. Uning hovlilari, tabiati, xonalarining ko'rkamligi zamon o'tishiga mos va bolalar uchun juda ham qulay yaratilgan ekan. Maktabda yaqindagina mana musiqa xonasi, ana shu musiqa xonasida o'zbek bastakorlarining rasmlari hamda musiqa darsi uchun barcha jihozlar shu yerda jonlangan ekan. Musiqa o'qituvchisi Tursunboy Madaliyev esa ana shu xonada o'zining bilimini olib borishga harakat qilgan. Maktab zalida esa badiiy xonada
hamda boshqa fan o'qituvchilari bilan yig'ilishib, ana shu o'rgatib borayotgan qo'shiqlarning mazmuni, ularning bolalarga xarakterlari yoqishligi qandayligini oz bo'lsa-da ham amaliy yordam berishga harakat qildim. Maktab zallari juda chiroyli, shinam hamda ko'rkam zamon didiga mos holatda qurilgan. Bu yerda turli fan o'qituvchilari ham o'zlarining ana shu to'garakka bo'lgan mehrlarini, o'zlarini san'atga bo'lgan qiziqishlarini katta havas bilan suhbat gapirib berganlarini biz guvohi bo'ldik. Siz ko'rib turgandek maktabda zoologiya xonasi hozirgi zamon texnikasi bilan juda katta did bilan jihozlangan. Katta o'qituvchi Shahzoda Abdurahimova esa butun bilimini, bor kuchini ana shu yoshlarga, bolajonlarga sarflash uchun ayamasdan dars o'tarkanlar. Shunisi qiziqarliki, har bir fanda boshqa o'qituvchilar darslarni kuzatishib, bir-birlariga o'zlarining yutuqlari, kamchiliklarini darsdan bo'sh paytlarida albatta bir-biri bilan fikr almashishlari bizni quvontirdi. Kuzatuvchi o'qituvchi Ibrohim Najmiddinov ana shu zoologiya fanini dars paytida kuzatib, o'zining fikrini bolalarga ham ustozlarga, o'qituvchilarga ham gapirganini guvohi bo'ldik. Mana siz ko'rib turibsiz, EHM xonasi, elektron hisoblash xonalari. Bu yerda o'quvchilar matematika fanini chuqur o'zlashtirib, o'zlarining bilimlarini mana shu texnika vositasi bilan juda ham katta o'sayotganlarini guvohi bo'ldik. O'g'loy Qo'shoqova ana shu fanni juda o'zlashtirib, o'zining bolalarga bilimini berib turibdi. Men 1961-yildan boshlab 1981-yilgacha Toshkentdagi Kuybyshev rayonida 99-chi maktabda ilk bor jumhuriyatimizda bolalar xorini tashkillashtirganman desam xato ketmayman. Chunki mana shu yillari o'zbek bolalarining ana shu qo'shiqqa chanqoqligi, u yerda mana shu kuyladigan qo'shiqning umuman o'zi yo'qligi mana men shu misol sifatida aytib berishim mumkin. Lekin shu davrda men Toshkent davlat konservatoriyasini 2-chi kursda o'qib turib, maktabga bizning mana shu amaliy praktikasiga borib, shu yerda biz bir ajoyib inson bilan uchrashib, shu maktabdagi butun tashkillashtirgan ishimizni shu maktabga, shu inson bilan bog'liqligini men aytib o'tmoqchiman. U ham bo'lsa O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan o'qituvchi To'xtamurod Umarov. Bu domlaning hozir hayotda bo'lmaganliklariga qaramasdan juda katta iz qoldirdilar desam xato qilmayman. Chunki maktabda umuman hech qanday cholg'u asboblari, hech qanday sharoit yo'qligini ko'rib turib, meni shu bolalar bilan bo'lgan muloqotimni ko'rib turib, maktabda qisqa vaqt orasida mana shu Boychechak degan nom deb nomlangan, mana hozirgi kunda ham shu ansamblimiz bor. Juda katta bir ajoyib xor, bolalar xor nimasini qoldirib ketdilar, sa xato qilmaymiz. Mana bir necha yil bu maktabimiz xori bir necha bor Moskvalarga, Leningradda, hattoki chet ellarga ham safarlarda bo'ldi. O'zbekiston adabiyoti san'atining qaysi joyda dekadalari bo'lsa yoki bir festivallari bo'lsa ana shu maktabimiz xori qatnashib turdi. Lekin mana shu 80-chi yillarga borib bormay, domla hayotdan ko'z yumganlardan keyin undan keyin bir necha bor direktorlar almashdi. Lekin mana 10 yillar davrida biz bu maktabdan umuman bironta qo'shiq ham eshitishga zormiz. O'ylaymanki, ana shu tashkil etgan barcha ishlarni maktab ma'muriyati, maktab direktor rahbari
Şu arada mesela siz bir iki sorularımla müracaat kılmak istiyorum sizge. Birinciden şu müstakil cumhuriyetimizin musika okutucularını kayıtlı halette buluşunu tercih edersen. İkinciden siz şu çakotta işlerden, umumun mektepteki parça taşı işlerde otomobillerinin yardımı, ya ki atalıkta algen teşkilatların yardımı hakkında davet edebilirsiniz. Çünkü bu sizi gelip parça cumhuriyetimizde mektepler, direktörler, kurslar, rahmetler, kurslar, kuruşuna kengen samra açık edebilirsiniz. Yani onları sizden müjde kılmak istiyorum. Bildiğim yolda mektebimiz otomobilleri, onları okutucular, kandarın halkı, talimi bulmanın olmadı. Bizim ordine bu sen şu kandarına kadar içimizde oynayı cihanda takip okuyabilirim için bile kendine başlı bulduğumuz. Şimdi işte kesik kışlak bağlıları güde sanatı var bu içeride. Lekin bu kışlak bağlılarına yeteriliyor bu kat, kol, öte kulte bir fidayı rahbar bu albette buluş gerek. Eğer bu rahbar olmasa gel, hiç de kışlaklarda sanat gelip çıkmıyor. Bizim maktabımızda bir yarımda yakın okulcu okuydu. Yani görürsünüz ki her bir sınıfta hem meneşe kandide bir ensemble de taşkil kılışı mümkün. Fidayi okutucu digende maktabımızda bana yakında kegen musika okutucusu Tursunboy Madaliyev anaşı fidayi okutucularından isem adaşmıyım ben. Çünkü bu yigit maktabda iş başlagenge az buluşge karamazsan okutucular arası da, okuvçular arası da uzunu bilim daligi minan, fidayiligi minan repertuarlarda doğru talepleri minan hürmet kazangar. Maktabda musika hanası hazır iki gün talepler derecesi de cihazlangar. Mana ko'rinib turibdiki, yuqoridagi ishlardan maktabimizda ancha ish borligi ko'rinyapti. Endi men shu jumhuriyatimiz musiqa o'qituvchilari qanday bo'lish kerak degan savolga shunday javob beramanki, musiqa o'qituvchisi haqiqiy o'qituvchi bo'lishi kerak. Haqiqiy san'atni sirlarini tushunadigan o'qituvchigina ana shu bolajonlarimizni yuqori pog'onalarga ko'tarishda o'z hissasini qo'shgan bo'lishadi. Endi otaliq tashkilotlarisiz maktablarni tasavvur qilish juda qiyin. Bizim maktabımızda otarı taşlarıyla kışlar matbaa cemiyatı, hem Rahul Kurtuklu'nun namı kâfı, hem de kolaylıkla kışlar şurası bizi yakınla yoldan getirdiler. Bana muzika asfaltları alışta, bunların kıyım keşeklerini alışta, yurtumuzda maktabda remontta, hazırlıkla bolalarda belirli bir mahal ovkatlanışı, bana şimdi hemen otarı taşkilatlarıyla yüklendiler. Bana şimdi şimdi iken biz kançaki iş kılardiyon bulsak, meneşe farzantlardan, bolalar için kılardiyon bulsak, bolalar kildiğusu da hakiki insan bulur. Bunlar da geleceği parlak buluşu için şansım ben de olur. Eğer bunlar istedikli bilen bulsak, bahsederim, üstüden bulurlar, doğrularını alırlar. Şu sıfatını da anlatmak için, rayondaki müzika kanının metalisti, İnandan Karabay, şu bitti müracaat kılmak için sorularından sizge, eğer birinci ağırlığın işte, Rayon Bülsün işte mektep başında. Doğru ya, bizde yedik işte mektep var. Yedik işte mektepte, tahminen müzik okutuşları yetişmeden, okutuşları mektepleri topladım. Tamam, daha da yetişmedi. Yedik işte mektepten fırsat istedi de, okutuşlardan müzik okutuşları. Şimdi bu da, sağol baş buldum. Hadi, müzik okutuşları kaçtırdı ki barsın, kitap, mesinke, kurgazmeli kural, vahalenki, vahalenki, temsillerde muamalan yapış yaptı. Biz bu yapıları yapıyoruz, yapı açığı sarsaydık. Lakin aynı genci kızımız, müstakil bu kadınızdan ki, ihtimal hamarası doğru kesin ki, sizlerde var şu repertuar tanrıçlarına sanat bayramlarımızda her yıl bu yapıyoruz. Sizlerden bu yapıyoruz. Şu hakta kendi fikirdesiniz. Bizde her yılı maşit sanat bayramlarına, türlü kurgularına, nohiyat materyallerden barışçasından aktif şirak itip ilanınız. Rayondagi eng ko'zga ko'ringan fidoyi o'qituvchilaringizdan birortasini tilga olingchi. Nohiyada eng ko'zga ko'ringan mana Jumhuriyat taniydi buni. Rayonjon Zokirov, Altipattoq, Abdusamatovlar, shular ancha tashkilot olib borishgan. Men bu hozir ko'rib turgan maktabimiz yangi tashkillabdi bu ansamblni. Shunga masalan sizlarning yordamingizlar maktab o'sha nohiya bo'yicha bir amaliy yordamlar undan keyin bo'lib turarmikin? Shu nishaligi qizchamiz aytgandek niholni
kurumasligini biz talab qilamiz ham iltimos qilamiz endi. Har tomonlama shunday ansambllar ko'paytirishligi. Birinchidan hamma butun ota-onalarni, sizlarni mana shunday chiroyli ansambllar tuzib bizi ekranlarga, mana shu oyna jahonga kelganlaringni o'zi katta yutuq. Shuning uchun biz sizlarni bir bor tabriklaymizda. Hozir Nihol ansamblga navbatni bersak-da, ular ijrosida Bulbul navosi degan ashlo varaqs holatidagi bir konsert programmamizni ko'rib tomosha qilsak, marhamat. Yoshimdan beri qo'shiq san'atga qiziqaman. Men ijro etishni juda yaxshi ko'raman. Kuylagan repertuarlarni o'zingizga yoqadimi? Ha, albatta yoqadi. Chunki bu qo'shiqlar meni o'zimning yoshimga mos
an'analarini, xalq folklor qo'shiqlarini targ'ibot qilish va bolajonlarimizga chuqurroq o'rgatish har qanday musiqa tarbiyasining vazifasi deb bilaman. Chunki bolalar milliy an'analarimizni, milliy kuy va qo'shiqlarimizni, maqom dostonlarimizni bilmay, ko'r-ko'rona g'arb musiqasiga juda ham cho'kib ketganimizni bilmay qolyapmiz. Qaysi bir bolani qarasangiz shu g'arb musiqasini tinglagan. Ha, o'zimizning musiqalarimiz qanday bir ajoyib folklorlarimiz, xalq qo'shiqlarimiz, bolalarga xos ajoyib taronalarimiz bo'lib turib, biz yana o'sha g'arbga murojaat qilganimiz bu achinarli albatta. Men Nihol ansambldagi bir folklor qo'shig'ini tinglab hayratda qoldim. Qizlar o'zlarining jozibali raqsi hamda qo'shiqlari bilan juda bir zavq ijrosini ko'rib, mana shu programmaga kiritishga jur'at etdim. Bu qo'shiq nomi Vodil Omonyori deb nomlanibdi. Hozir ana shu taronani vokalchi qizlar ijrosida tinglab tomosha qilsak. Bye.
ishlaringizni ko'rib quvonyapmiz. O'z kasbingizni sevuvchi va ajoyib ustoz bo'lgansiz. Birinchi savolim, musiqa muallimi bo'lib necha yildan beri xizmat qilasiz bolalarga? Ikkinchidan, shu ish jarayonida qanday muammolar bor? Albatta, har qanday ishni kamchiligi bo'ladi, lekin sizda qanaqa muammolar yetishmovchiliklar haqida gapirib bersangiz. Shunday avvalo, mana bugun bizni Nihol ansambli shu O'zbekiston televideniyasidan butun xalqimizga o'zini programmasini, kamtarona programmasini beryapti. Shuning uchun man butun shu xalqimiz nomidan katta minnatdorchilik bildiraman fursati uchun. Mehnat faoliyatim boshlaganimga 11 yil bo'ldi. Mana shu 11 yil ichida shu o'quvchilarga musiqadan ta'lim berib keldim. Ularni shu san'atga qiziqishlari, shu mehr qo'yishlari meni ancha quvontiradi. Ular bilan ishlash menga zerikarli emas, mani charchatmaydi. Shu zavqlanaman shular bilan ishlasam. Shuning uchun mana shu ansamblni tashkil qildik. Barcha kollektivimiz yordam berishdi. Ota-onalar kamchiliklari, o'quvchilarimiz ota-onalari. Maktabimizda sharoit yaxshi, yomon emas. Bu yaxshi deganimiz bilan hamma yo'g'imiz yetarli degan gap emas bu. Asboblarimiz yetishmaydi, plastinkalar yo'q, shu maxsus muzika xonalarini jihozlash uchun jihozlar yetishmaydi, bular texnik vositalar yetishmaydi. Eng yaxshi narsa shuki, shu nohiyadagi musiqa o'qituvchilarini o'zlariga ham darslik yetishmaydi. O'quvchilar yo'lda tursin, o'zimizga ham shu darslik masalasi ancha muammo bo'lib turibdi. Buni bir necha bor aytilyapti, lekin bu narsa avval amalda yo'q bo'lmayapti. Lekin shunga qaramasdan nohiyamizdagi 49-chi maktab musiqa o'qituvchisi, O'zbekiston xalq ma'rifati a'lochisi Rahim aka Sokirov, gitaristimiz Imomjon Qoraboyev, musiqa maktabi o'qituvchilari, mening ustozlarim Bahrom aka Hamroqulov, Ilhom aka Tursunaliflardan amaliy yordam olib, shu o'quvchilarga doimo shu o'shalardan olgan amaliy nimalarni qilib kelyapman. O'sha olgan nimani bolalarga berib, kelyapman. Hozir Oybek Aliqonov ijrosida Kakku degan bir qo'shiqni tinglasak, bu Oybek qo'shiqni kuylaganda o'zi jajjigina shirin bola ekan, lekin shu qushlarni yaxshi ko'rishi uni men bilan suhbatimda shuni bildimki, Oybek tabiatni, o'sha qushlarini, tabiatning hamma mo'jizasini yaxshi ko'rar ekan. Uni o'sha musiqa ovozidan ham sezsa bo'ladi. Unga xorjor bo'ladi. Marhamat, birgalikda tinglab tomosha qilamiz. Bolajonlar, qo'shsevar do'stlar. Mana siz Farg'ona nohiyasining 3-chi maktabda tashkil topgan Nihol bolalar ashlovaq raqs ansambli bilan tanishdingiz.
Siz bu ensemblinin repertuarına, icraçilik maharetine ne maddeye alasınız? Şu hakta bizge mektubinizde yazıp yuvarın. Kursatuvlarımızın yakınlar ikimiz bugün. Ana şu vadiden gelip, bizni hoşnut kılıp, sizni koşukları bilen hoşnut kılgen Nihal Aşule Varaks ensemblinin barca icraçilerine, ustazlarına, ota-onalarga sağlık, omad tilaymiz. Ko'rsatuvni yakunlarken ben hazır ular icrasıda bastakor Kamil Kenjayevning kelajak bizniki deb nomlangan ajoyib bir qo'shiq bilan yakunlamoqchimiz. Sizlarga esa hamisha omad, sog'liq, yangroq qo'shiqlar hamroh bo'lishini tilakdosh bo'lib qolaman. Xayr, salomat bo'linglar.